Olimpiya o'yinlarining xokkey bo'yicha ayollar o'rtasidagi bahslari finalchilari nomi ma'lum bo'ldi. Yarim finalda rossiyalik olimpiya atletlari jamoasini 5-0 hisobda mag'lub etgan Kanada terma jamoasi endi finalda aqshlik xokkeychilarga qarshi muzga chiqadigan bo'ldi. Rossiyaliklarga qarshi o'tgan yarim finalda g'olib jamoa safida Jennifer Wakefield dubl qayd etdi. Bundan tashqari Mari Filip Pulen, Emily Clark hamda Rebecca Johnson bittadan shayba muallifiga aylanishdi. Ushbu musobaqa final uchrashuvi 22 fevral kuni o'tkazilishi rejalashtirilgan.